Assalomu alaykum va rahmatulloh. Biz aytganimizdek, mana muborak juma kunida ehsonliklarni tarqatishni boshladik. Videoga e'tiborli bo'laylik, oxirigacha kuzatinglar. Inshaallohki 8 ta oilaga tashrif buyuramiz. Hozir bu birinchi oilamiz, ko'rsatsangiz. Opa, men buni ham o'qib qo'ying. Mayli, duo qilib qo'ying. Mayli, sog' bo'ling. Hozir bu oilaga tashrif buyurganimiz erlari olamdan o'tganlar, beva ayol, farzandlari bilan yetim qolgan farzandlari. Mana shunaqa oilalarga biz tashrif buyuramiz. Hozir bu ko'rib turayotgan uyingiz maydagina uy, shu uyda yosh ayol, farzandlari nogiron. Bo'ldi, hech kimlar yo'q boshqa. Mana shu uyda yashaydilar. Ko'rib turganingizdek, maydagina uy. Biror kamchiliklar yo'qmi? Bunga gapiring. Eshitmaydi. Biron kamchilik yo'qmi? Nima? Bizdan yana biron xizmat kerakmi? Hozir ko'rganingizdek, suhbat qilyapman. Suhbat qilganda umuman baqirib gapiryapman ham eshitmayaptilar. Men bir masalan o'zlari nogironliklari haqida, faqat farzandlari nogiron edi, bir marta tashrif buyurganimizda shu yilning boshida. Endi hozir men o'zim amin bo'ldimki, o'zlari ham nogiron. Bu inson bitta farzandlari bilan yashaydi. Boshqa qarovlar yo'q. Biz bunaqa oilalarni ko'rsatamizki, maqsadimiz ko'rsin insonlar, isboti bo'lsin, ehson qilishga majbur bo'lsinlar. Hammaga rahmat. Ko'rib turganingizdek, bu uyda yana yosh ayol. Erlari yo'q, 4 ta farzandlari bor. 4 ta farzand bilan shu uyda yashaydilar mana. Yashash joylari qanaqa joy? Adirlikda. Tinchmisiz? Mazangiz yaxshimi? Qalaysan? Qo'l berchi? Yaxshimi? Ko'rishadigan kun bor ekanda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tinchmisiz? Ochasanmi yo shart emasmi? Na. Xudo xolasa bitadi inshaalloh. Hasharga kelamizda xudo xolasa. Ko'p olmaganmisizlar strapil? Ko'rib turganingizdek, uylar ham ta'mirtalab. Remontlarga pul kerak, mahsulotlarga. Bu yashayotgan xonadonda yosh ayol, farzandlari bilan bu oila ham yetim oila hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek. Dabdabali, hashamatli uylarda yashaymiz. Ba'zi bir oilalar mana shunaqa uylarda yashaydi. Bizning vazifamiz shunaqa insonlarni qo'llab-quvvatlash. Boshqalarda bor, bizda bor. Qo'llashimiz kerak bunaqa oilalarni.